juda ham achinarli bir holat, qadirdonlar. TikTokda mana ekran zafis kepib oldim ya. Ozarbayjonli bir odam mana xonasiga panetka beryapti. Tarbiya beryapti. Nima deyapti? Batil o'ynayotgan paytimiz deyapti. Yelkanga bayrog'ingni tashlab olmaysan deyapti. Batil o'ynayotgan paytimiz deyapti. Ko'ylagingni chiqarib, futbolkangni chiqarib, yalang'och turmaysan deyapti. Mana yetta biz ayollar, qizlar o'zimizdan yosh qoptalar kuzatyapti deyapti. Ularga nisbatan hurmatsizlik bo'ladi deyapti. Batil o'ynayotgan paytimiz deyapti. So'kinmaysan deyapti. Mana yetta biz inson o'rniga qo'yib, hurmat qilib kirishib, kuzatib o'tirishdi insonlar deyapti. Panetkan ko'rasizlar. Bu narsa bir erkak kishi uchun or nomus masalasida. Agar menga mashina qilib bittasi panetka bersa, ishoninglar, yo qaytib TikTokka kirmayman, yoki bo'lmasa o'sha odamni ko'ziga umuman ko'rinmayman. Bu xonasi nima qilyapti? Bo'pti, xo'p deb panetkani olib, shartiga rozi bo'lyapti. Rozi bo'ladi kanishni, chunki odam haqli. Haqli yani. Ya'ni panetkani tarbiyani ko'rishyapsanmi? Mashq xonasini paddishga qilayotganlar, salla odam bassallar. Ishoning, sallarni qo'ydirdim, bundan keyin qo'yam demayman. Qo'y deyishga ham arzishmaysan sallar. Qo'y bir joyga kirib ketsa, qayt desang qaytadi, ammo sallar cho'chqa ekan sallar, qaytishmaysan boru. Sallarni odam o'rniga qo'ymagan, qarshinga ayolingni ham, erkagingni ham qarshinga yalang'och chiqib olib, birovni onasi qolmay, buyisi qolmay so'kib, haqorat qilib, sallarni odam o'rniga qo'ymay, bir tiyinga olmagan bitta xonasini paddishga qilib yotishibsan, minglarcha cho'chqalar. Minglarcha cho'chqalar. Bir erkak kishi boshqa bir millatning odamidan panetka olyapti. Futbolkani chiqarma ko'tvatcha, bu efirdagilarga hurmatsizlik bo'ladi. Maktabda ayollar, qizlar bor deyapti. Nega? Odamda nomus bor. Or bor. Subut bor, hamiyat bor, erkaklik bor ya'ni. Ammo bu qarshisida qo'nasa-da hech vaqo yo'q. Shunga ergashyapsan sanlar. Mashinga ergashyapsan. Ko'tvatchalar, cho'chqavachchalar, ko'zingni ochib ol. Ko'zingni ochib ol. Mening filmga bitta yarani alon qochib kirsa, shaxsan mening filmim. Yo avratingni bekit, bo'lmasa efirimdan yo'qolib chiqib ketdingman. Sen bilan o'ynalib qozonilgan pulni, batilni menga kerak yo'q deyman. Omasanlar, avratingni och, yechin degan yerga tushyapsan. Ishonish, ertaga qiyomatda ham mashaqqatga borsa, o'shga borishasan, o'shanda ko'zing ochiladi. Cho'chqalar.